Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aziz Ali Uzbek kanali muxlislari, sizlarga yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun yana tabiat qo'ynidamiz. Bugun o'zgacha bir video olish niyatida Toshkent viloyatining So'qoq qishlog'ida Mador somsasini joyida qanday usulda tayyorlanishini o'rganib sizlar bilan baham ko'ramiz degan umiddamiz. Biz bilan bo'ling, ketdik. Manzara juda ham ajoyib. So'qoqdamiz aziz do'stlar, Mador somsasini eng ajoyib, eng mazali pishiradigan bir joyga yetib keldik. Acaba bular xullas. Mador somsasini eng mazali pishiradigan joyga yetib keldik. Opamiz bilan tanishtiraman, kelinglar. Assalomu alaykum, xormelar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Men Ali O'zbekman. Xursandman. Sizning ismingiz? Dilrabo. Dilrabo opa, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Xo'p, bizaga bu ko'k somsa haqida ozgina ma'lumot bersangiz degandim. Bizaga chunki juda ham ko'p murojaat bo'yapti, savol berishyapti bizaga. Mador somsa yoki so'qoqdagi somsa qanaqa bo'ladi? Yoki uyda, uy sharoitida so'qoqni somsasini qanaqa qilsa bo'ladi degan savollar berishyapti. O'shalarga javob bo'ladi, xudo xolasa. Ko'pchiligiga savob istayadi, xudo xolasa. Shunga ozgina bizlar bilan o'rtoqlashing, bu ko'k somsani siri nimada? Dilrob opa. Ko'k somsani siri mana shu ko'kligida de. Ko'k somsani siri ko'kligida. Yo'q, ko'katlarni, ya'ni bu yerda tog'da tabiiy sharoitda yetishganligida, to'g'rimi? Aha. Ko'proq. Bu juda ham kuchli. Ha, bu judayam kuchli, ot go'shti bilan teng hisoblanadi. Ot go'shti bilan hatto, masalan, 1 kilo ko'kat 1 kilo ot go'shti bilan tengmi? Ha, teng. Quvvati, quvvati shunga, energiya berishi. Energiyasi shunga teng. Tushunadi. Chunki bizada ko'k somsani sevib iste'mol qilinadi. Va shu bahor paytida mador somsa, yalpiz somsa, ismaloq somsa qilib doim tanovul qilamiz. Hammasini aralashi ham bormi? Mix. Mador, ismaloq, yalpiz. Ismaloq bilan madorni aralashishi bo'ladi. Yalpiz bilan mador bo'lmaydi, chunki yalpiz ham quvvati, anaqa quvvati kuchli. Madorni ham kuchli. Ismaloq bilan bo'ladi, yalpiz bilan ismaloq ham qo'shilsa bo'ladi. Yalpiz bilan ismaloq yoki mador bilan ismaloq qo'shilsa bo'ladi. Yalpiz bilan mador bo'lmaydi. Ikkalasi ham juda ham kuchli. Ikkalasi ko'taradi. Davleniyani ko'tarib yuboradi. Davleniyasi borlar, davleniyasi bor odamlar uchun juda ham ehtiyot bo'lish kerak ekan. Kuchli bo'lganda ot go'shti bilan teng deb aytishyapti bizga. Xo'p. Bu yerda ortiq qo'shimcha yana nimalar bor? Ko'katlardan tashqari yana nimalar bor? Ismaloq, mador, yalpiz qo'shgandan keyin yana piyoz, piyoz va qanaqadir yog'i. O'simlik yog'i qo'shamiz. O'simlik yog'i, semichka yog'i qo'shamiz. Qo'shmaymiz. Tuz qo'shamiz. Ziravor qo'shilmaydi, qanaqa? Yo'q, ziravorlar ham qo'shilmaydi. Faqat tuz. Xamirga ham oddiy namak ko'p suv bilan xamir qoramiz. Oddiygina tindirgandan keyin sutsiz, tuxumsiz tindirgandan keyin Drojasiz. Tushunarli. Bo'ldi. Tushundim. Demak, oddiy suv, tuz, un bo'ldi. Boshqa hech narsa yo'q. Shuni yupqa qilib yoyiladi. Mana shu holatda yoyilgandan keyin bu to'rga bo'linadi menimcha, to'g'rimi? Kattaroq bo'ladi. Ha, oymomo qilib qo'yishadi. Kichkinaroq qilib yoyiladi u. Burchak qilsa ham bo'ladi, xohlagan usulda qilsa bo'ladi. Xo'p, biz hozir qanaqa ko'rinishda qilamiz? Biz hozir mana to'rburchak usulida tugatdi bular. To'rburchak usulida? Ha, to'rburchak usulida. Xo'p. Tugatdi. Men ham hozir mana formalarimni kiyib kelganman. Buni foydalari haqida juda ham ko'p gapirishadi. Masalan, hozirgi bahor mavsumida vitaminlarga juda ham boy, har xil kasalliklar uchun. Buni hozir kesamiz.
har xil kasalliklarni dorisi. Oldingi yil bizda tomonlilar umuman kasalliklarga chalinmagan, mashhur kasalliklarga ehtimol qilib, tog' xalqi, ya'ni unaqa kasalliklarga chalinmagan. Mashalloh. Xo'p. Bu kesib o'rtasidan mashinada. Mashin o'rtasidan kessam to'rga bo'linadi, ha? Bitta. Mashalloh. Ajoyib. Buni bir-biriga yopishtirdim. Xo'p. Bu so'ring. Xo'p. Bu yana shunday. Ustiga yopishtiraman. Mana bittagina solasiz. Hop, ketmasin. Changlari kirib, ha, berin, berin. Hop, bu ochig'ini qanaqa yopamiz? Xo'p. Bosur ya ustidan ha bemalol. Keyin mundoq tortasiz mundoq. Ha, buni tortib ustiga. Bo'ldi, bo'ldi. Oson kerak. Endi buni tandirda yopsak bo'ldi. Bitta savat. Tayyor. Endi tandirda bu. Xo'p. Uydagilar tandir bo'lmaganlar qanaqa yopadi? Duxovka. Toshkentda hech kimda tandir yo'q. Toshkentda tandir yo'q. Agar buni duxovkada ham qotirmasa ham bo'ladi. Xuddi mashina xamiriga ozgina dumuzga qo'shilsa, duxovkada ham chiroyli chiqadi. Ha, tushunadim. Demak, duxovkada qilish uchun ozgina dumuzga qo'shilish kerak bo'ladi. Xamiriga ozgina dumuz. Bo'ldi, tushunadim. Hozir. Tandirimiz qizibdi. Qizibdi, to'g'rirog'i. Faqat olov tushsa bo'ldi hozir. Ha, hozir. Olov to'xtasa, ya'ni uni yopishsa bo'ladi. Agar olov to'xtamasdan yopsa, unda kuyib qoladi. To'g'rimi? Demak, bizga cho'g' bo'lib turish kerak. Ha, cho'g'i baland bo'lsa ham yopib bo'lmaydi. Ha. Anaqa bo'lsa, ketadi. Tushunarli. Hozir o'sha ertalabdan beri yo'l yurib, mo'l yurib degan joyimiz mana mador topsalarni qorinam ochib ketgan. Hozir menimcha mana shu savat hammasini bitta o'zim yesam kerak. Xo'p, Dilrabopi, endi bu o'zi ko'k somsa qachongacha davom etadi? Shuni ham aytib o'ting. Ko'k somsa iyulgacha davom etadi. Mayning oxirlarigacha. Ha, iyul oxiri. Iyul oyigacha davom etadi. Tushunarli. Demak, o'sha paytgacha biz kelib bu yerda somsalardan bemalol bahramand bo'lsak bo'ladi. Xudo xolasa. Xo'p, yopishni boshlaymizmi? Ha, yopishni boshlaymiz. Xo'p. Nima qilishimiz kerak? Qizib turgan tandirga. Qizib turgan tandirimizga. Ozgina suv sepamiz. Suv sepamiz. Mana shu olovni bu. Olovga emas, faqat ikki tomoniga. Olovga emas, ikki tarafiga suv sepdim. Xo'p. Bittasini ko'rsatib. Yop berish, ha, bittasini ko'rsatib bersiz. Bismillah, rahman, rahim. Himoya. Himoya. Ha. Mana somsani oldik. Bu yoqni ko'rsatasiz. Ozgina nomiga tuzli suv qilamiz. Shu oddiygina, bering. Oddiygina. Bo'ldi. Hoppa. Hop. Oldim. Ozgina tuz, tuzli suv aralashtirdim. Rosa suv quvvatlaydim, yopishib qoladi-da, orqasini bermaydi. Tushunarli. Xo'p. Ajoyib. Juda ham somsalarimiz ishishni boshladi. Buni keyin yuziga sariq suramiz.
Yo, aytamiz, aytamiz. Oddiy o'simlik yog'i ham qilsa bo'ladi biz. Suv nimaga o'riladi? Yana bir suv. Mash bilan o'ziladimi? Qanaqa bu shunday qoladi. Xo'p, somsalarimiz pishdi. Mana shuni tayyor. Buni mana ustiga siramiz, sariyog' suramiz. Sariyog' degan bo'ladi. Mana obiyani mana siz suraverasiz. Voy, bam pom pom oldi. Mango o'xshagan. Xo'p, aziz do'stlar, mana soqoq somsalari tayyor. O'z qo'llarim bilan yopib, o'z qo'llarim bilan uzdim. Endi buni faqat mazasini ko'rib baho berish qoldi. Bismillahirrahmanirrahim. Qaysi bir sal suvroq. Shunday ko'ra. Mazasi juda ham a'lo darajada. Men bilmayman. Bu yoqmi, havosi boshqacha bo'lgani uchunmi? Uyda qilingan somsalardan juda ham farqli. Balki o'tinidadir, balki suvidadir, balki havosidadir, tandiridadir. Umuman farq qiladi Toshkentdagi motor ko'k somsalar bilan. Ajoyib, juda ham kelishinglarni tavsiya qilaman. Yaqin yoki kela olmasanglar, albatta uyda bu retseptni qilib ko'ringlar. Albatta tavsiya qilaman. Mazasi juda ham ajoyib. Aziz do'stlar, kommentariya qoldiringlar. Yana qayerlarga borishimizni xohlaysizlar? Qaysi ovqatlarni tatib ko'rishimizni xohlaysizlar? Agar hali obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, albatta kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'ng'iroq tugmasini bosishni unutmanglar. Xayr, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.